Assalomu alaykum, men fitness murabbiyi, O'zbekiston bo'yicha bodybuilding chempioni Abduxob Gazibayev bo'laman. Hozir ertalabki badan tarbiya mashqlarini uy sharoitida ko'rsatib beraman sizlarga. Birinchi mashqimiz bizga gantel kerak bo'ladi. Mana shu gantel uy sharoitida olsa bo'ladi. Birinchi mashqimiz prisedani o'tirib turish mashqi bo'ladi. Yelka kengligida oyoq ochiladi. И 3 marta 10 tadan qaytaramiz. Mana bu ikinci podxod, men bilan birga qaytarasizlar. Oyoq har doimgida yelka kenglikda grud ko'tariladi va ketdik. Mana uchinchi qaytarishdi. Biz har bitta podxodlar oralig'ida 1 minut, 1.5 minut dam olamiz. Bu uchinchi qaytarish. Ketdik. Nafas olish bu yerda muhim. To'g'ri olish kerak. Hozir uchinchi podxodni tugatdik. Bu mashq oyoq mushaklarimizni kuchaytiradi. O'shani hisobiga oyoqlarimizni bo'g'imlar og'rimaydi. O'shanga bu mashqni 3 martadan har kuni qaytarsangiz bo'ladi. Ikkinchi mashg'ulotimiz stepda qilinadi. Bu stepni agar uyingizda bo'lmasa, kichkina stulchikda ham qilsa bo'ladi. Hozir ketdik. O'ng oyog'imiz qo'yiladi. Chap oyog'imiz yelkadan sal oshgan turadi. I ketdik. Qo'l tepada i o'tirib turamiz. Bunda eng muhimi sekin o'tirib turish kerak. Shoshilmasdan nafasni har doimgidek to'g'ri olish kerak. O'ng chap oyog'imizni qilib bo'lgandan keyin dam olmasdan sразу o'ng oyoq qilinadi. Har doimgidek chap oyoq qo'yildi. I to'g'ri nafas olib o'tiramiz. Mana birinchi podxodni tugatdik. Bu ham 3 ta qaytarish bo'ladi. Bu podxodda ham 10 tadan har bitta oyoqqa. Bu mashqning eng muhim tomoni har bitta oyoqqa alohida nagruzka beriladi. Birinchi upravleniyamizga qaraganda. Mana ikkinchi podxodda ham qo'yamiz. Men bilan birga davom ettirasizlar buni ham. Har doimgi o'ng oyoq orqada, chap oyoq oldinda. Ey, ketdik. Bu mashqni tugatdik. Kuniga oyoqqa 2 ta mashq yetadi. Hozir bizga keyingi mashqimizga gantel kerak bo'ladi. Gantelni bel sohasiga ishlaymiz. Gantelni ushaymiz. To'g'ri. Belimizni tekis ushaymiz. I ketdik. Bu mashqda ham nafas olish muhim. Tushganda nafas olamiz, ko'targanda nafas chiqaramiz. Belni bukmasdan tekis grudni ushab qilamiz. 3 ta qaytarish 10 tadan. Bu mashqning foydali tarafi biz yurganimizda, o'tirganimizda qiyshiq o'tiriladi yoki yurganda belga nagruzka tushadi. Bu mashq belga
bel muskullarini kuchaytiradi. Qancha muskul belda kuchaygani hisobiga umurtqaga nagruzka tushmaydi. Bu mashqni 3ta qaytarish 10tadan 1 kunda qilsa yetadi. Keyingi mashqimizni tugatdik, mana yangi mashqni boshlaymiz. Mashqlarimiz yoqotdi degan umiddaman. Birinchi mashqni boshlaganingizda charchashingiz mumkin. Doimiy qilib borsangiz sog'lig'ingizga ham foyda, o'zingizga ham qiyin bo'lmaydi. Mana boshlaymiz mashqni. Bu mashq yelka sohasiga bo'ladi. Yelka sohasi tabiatda o'zi odam uncha ishlatmaydi. Bu mashq o'sha yelkalarni muskullarini ishlatishga yordam beradi. Gantellarni yonda ushlaymiz va to'g'ri ko'taramiz. Bunda ham nafas olish muhim. Ko'targanda nafas olinadi, tushirganda nafas chiqariladi. Shoshilmasdan sekin qilaverasiz. Mana mashqimizni tugatdik. 3ta qaytarish 10tadan. Mashqlar oralig'ida 1 daqiqa dam olinadi. Keyin davomiy shug'ullangandan keyin 40 soniya dam olsangiz ham bo'ladi. Yana bitta mashq ko'rsatib beraman yelka sohasiga. Yelka sohasi muhim chunki yelka sohasi yosh o'tgan sayin og'rishni boshlaydi. Bu muskulni rivojlantirsak, bu yoshimiz o'tgandan keyin ham yaxshi turaveradi. Gantel tepaga ko'tariladi. Ko'tariladi tepaga. Buni ham 3ta qaytarish 10tadan qilinadi. Bu mashqni tugatdik. Yelka sohasini muskullarini qildik. 2ta mashq yelka sohasiga ham yetadi. Hozirgi so'nggi mashq qo'lga bo'ladi. Gantellarni ushlaymiz, ko'taramiz. Bu ham 3ta qaytarish 10tadan. Mana azizlar, bugungi mashqlarni tugatdik. Sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Sizlar bilan bodybuilding bo'yicha O'zbekiston chempioni Abduxoq Gazibayev bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.